Родной lar, yuraklariga подписаться bo'lganman deymanki. Ye, biza yutqazib xato qilmagan, yutqazib to'g'ri qilgan ekanmiz, boki. Ana shu sportdanda, bu sport orqali yutqazdikki, ko'p narsa lekin bildirib bildirish bo'lyapti, boki, hayotimga. Ishonaveringlar. Nimadir videolar bo'lsa, aytsanglar, xato qilib qo'ygan joyimni, eski bir moshina haydalgan, o'sha ham eski bir xato, uni ham kimdirlar chiqarib qo'yib, mana effekt beryapti-da. Million просмотр oladi endi o'sha video ham, chiqib ketdiki video ham. Keyin hayotimga ham ko'p narsa, ko'p odamni bor сортировка qilib olaman. Bu xursandchilikdan yutqazganim yaxshi bo'libdi. Bunday qaram, zo'r bo'libdi yutqazganimda. Sportga yana to'g'irlab ketaveramiz. Sport bor, yutish bor, yutqazish bor. Shuning uchun inshaalloh sanoqlilar qoladi. Yana to'g'irlab ketaveramiz inshaalloh. Qaytish yo'q. Sizlarni goldlar qaytmaydi.